Assalomu alaykum, Chorva ishqibozlari, nasldor buzoq ishqibozlari, Muslim Chorva kanalining hurmatli obunachilari, bizni yaqindan kuzatib borayotgan akalar, ukalar, bugun 4 dona nasldor buzoqlarimiz bor akalarim, nasldor. Xudo xolasa bemalol aloqaga chiqaverasizlar, xudo xolasa pullarini yengil qilib, internetda 15 million deyotgan bo'lsa, 15 millionga kerak bo'lsa biz buqa beramiz. Xunajinda puliga beramiz inshaalloh. Bemalol telefon qilaverasizlar. Nasldor buzoq izlab yurgan akalarim, ukalarim aloqaga chiqaverasiz. Endi mana ko'rib qo'yinglar. Orqa korpus ko'ringlarchi. 4 burchaklarni mana. Arqa oldi bir xil mana. Xunajin izlaganlarga bir dona xunajin bor mana. Toza qonli. Mana. Orqalari o'ta garobga. Ko'rib turibsizlar akalarim. Bu yerda sut emga buzoqlar yo'q. Hamma sutdan chiqqan. Sut mana unga ham mana unga sut bersa bo'laveradi, lekin bermasa ham bo'laveradi-da. Mana 2 oylik buzoq. Mana u ham 2 oydan o'tgan buzoq. Mana 2 oydan o'tgan buzoq. Shvedni zo'ran so'raganlar bormi? Manzilimiz Andijon viloyati Shahrixon tumani akalar. Andijon viloyati Shahrixon tumani. Endi shved desam kimdir oq quloq, oq tumshuq deydi-da. Oq quloq, oq tumshuq. Toza shvedni bolasi, toza shved urib qo'yilgan. Lekin rang shunaqa. Oyoq qo'llarni bir ko'ringlar mana. Akalar, mana. Sifatni ko'ryapsizlarmi? Nima deyapti? Nima deyapti akalar? Orqa korpus ko'ringlar. Balandligini o'ta kachsivasi kuchli akalar. Mana buqachani ko'ringlarchi. Orqasini ko'ringlarchi. Mana. O'ta paroda zo'r mollar akalarim. Yo'q, men kattaroq deganga mana kattasi kerakmi? Mana toza qonli mollar dumi kalta bo'ladi, bilasizlar mana. Akalar, mana. Qancha katta turibdi mana ulardan. Ko'ryapsizlarmi? Toza qonli Golishten akalar mana. Birinchisidan aytib ketay mana. Toza qonli Golishten. Golishten so'raganlarga bo'ylari 1.15 akalarim, 1.14, 1.15 ta bo'ylari akalar. Hozir o'lchadim. Bo'y 1.14, 1.14 ga ham olaveringlar. Mana 5 oylik buzoq. 1.14 sm chiqyapti akalar. E'tibor berib ko'ringlar akalar. Endi mana ukaxona bor. Mana. Bu toza Golishten emas. Golishtenga rossiyskiy gibrid akalar. Mana ko'rib turibsizlar buzoqni. Paroda. Hammasi firminni. Mana toza shvedni bolasi. Lekin oq quloq, oq tumshuq emas. Bu sifatidan o'zi odamlar ajratib oladi. Oyog'ini uchib yuradigan buzoqlarni. Xudo xolasa, bemalol telefon qilaverasizlar. Endi bir dona xunajimiz bor. Mana toza qonli sigir qilaman deganlar bo'lsa, toza qonli xunajimiz bor. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar akalarim. Mana turishni qaranglar, kachoylarni. Xudo xolasa akalar, ko'rib turibsizlar, 3 oylik manaqa Golishten buzoqlarni ham eng arzoni bizda deb 13,5 million, eng anaqasi 12,5 million chiqarishyapti-da 3 oyligini. Endi 3 oyligi mana aytsan keladi-da, hisob ko'ringlar. Mana shu 3 oylik akalar. Buni hozir solishtiramiz. Yoniga 3 oylik buzoqni yoniga solishtiringlar akalar. Ot bilan tuyachalik farqi bor. Mana ko'rinmayapti ham orqasida akalar. 3 oylik buzoq emas, 5 oylik buzoq akalar. 5 oylik buzoq. Qo'yug'isi yo'q. Uka 5 to'rovsini bitta olaman deganga xudo xolasa 12 million 200 ming so'mdan bo'lsa akalarim. 12 million 200 ming so'mdan bo'lsa. Vodiy bo'ylab dastlabkasi ichida akalarim. 12 million 200 ming so'm deshda mana ham ketadi akalar. 16 millionlik mol ham ketadi. Buni ukasini 13 millionga sotganmiz. Yaxshi bilasizlar-a? Buni ukasini 3 oylik edi. Bu 5 oylik. Mana orqalarini ham ko'rib turibsizlar-a? 5 oylik buzoq, bo'ylari 1.15. Qo'yug'isi yo'q mana. Bitta olman degan mana toza shvedni bolasi ham toza shvedlardan, hali oq quloq, oq tumshuqlardan bir gram farqi yo'q. Toza urib qo'yilgan. Prosta mana shu qizg'ichroq chiqqan xolos. Toza shvedni bolasi. O'z orqalaridan ham bilinib turibdi akalarim. Bir dona xunajinni qo'shib olaman deganga 12 million 200 ming so'mdan bo'lsa, vodiy bo'ylab dastlabkasi ichida akalarim ozgina xayri bor. Ko'p emas xayr akalar. Mana bu buzoqlarni 14 million deganim yo'q. Endi donalab kelsak, donalabga kelishaylik akalarim. Donalabga bo'lsa, mana Golishten endi kattani o'ziga 17 million narx qo'ysam bo'ladimi? 17 million.
17 million emas, 15,5 million so'm bo'lsa, dastlabkasi ichida emas, donalabga. Akalarim, ozmoz xayri bor, 15,5 million so'm. Mana uni o'zini olaman deganga 13 million so'm akalar, mana. Dumba so'vorgan mana. 13 million so'm ozgina xayri bor. Mana Shvedni o'zini olaman deganga 12 million ozgina xayr qilib beraman, 12 million so'mga. 2 oylikdan o'tgan, e'tibor berib ko'ringlar. 2 oylikdan o'tgan akalarim. Yangi tug'ilganini aytayotganim yo'q. Yangi tug'ilgani 10 million. Mana shu buzoqlar ham, monolar ham 10 million. Semental 11 million. To'g'risida buqachalari. Endi xunajin arzon bo'ladi, bilasizlar akalarim. Bu xunajinga 8,5 million so'm ozgina xayri bor. To'g'risida 3 oylik, mana 3 oylarni 12,5 million deyishyapti. Mana 2 oyligi bizda 8,5 million so'm akalar. Mana orqalari 4 burcha. Sutni ham buzoq emas, mana sigir qolaman deganlarga 8,5 million so'm ozgina xayri bor akalar. Mana botqoqqa turib oldida. Bo'ylarini aytib ketsak, bo'ylari 95 sm-dan akalar, 95 plusmi kichkinalar. Mana o'si 1 metr plus, 1 metr deylar. Mana o'si 1.15, 1.14, 1.15. Bemalol aloqaga chiqib ko'rasizlar akalar. Zo'rini so'raganlarga mana mollarni. Mollarda tozasi fermada ham arzon emas-da, 10 million deb qo'yapti. Yangi tug'ilgan akalar. Shularga ham e'tibor beringlar. Mol sifatlari shu yerda.